Assalomu alaykum. Bugün men sizlarga shaqol do'stlar haqida gapirib bermoqchiman. G'ibatchi, chiqora. Bular haqida videolarimiz, hikoyalarimiz, rivoyatlarimiz juda ham ko'p. Lekin men sizlarga hayotiy qilib gapirib bermoqchiman. Hammamizning hayotimizda bor bunaqa insonlar. Hammamiz yaxshilab qarasak, bor, o'tmishimizda bo'lgan shunaqa insonlar. Hatto mana hayotimda bor, shaxsan mana hayotimda bor. Hozirgacha olgan videolarimga negativlik qilishadi. Qachondan bu ibratli video oladigan bo'lib ketdi? Yuruvdi-ing qizlar bilan kecha kayf safo qilib. To'g'ri farishta emasmi? Gunohlarim juda ham ko'p. Lekin Allohdan doim bitta narsa so'raganman. Faqat insof bergin deb so'raganman. İnsof bermasa juda qiyin, shunaqa g'ibat qilib yurasiz. Bitta xonada, bitta tovoqda osh yeysan, kun ora bo'lmasa 10-15 kunda ko'rishasan. Lekin har kuni o'sha Telegram, Instagramda xabarlashasan, yozishasan. O'sha guruhni ochib olgansan bitta, yozishasan. Yaxshimisiz deydi, tuzumisiz, ishlaringiz yaxshimi, jigarim deydi. Radnoy deb qo'yadi. Lekin ko'rgani ko'zi yo'q. Ko'rgani ko'zi yo'q. Hammamizning hayotimizda bor. Yaxshilab eslasa, bor. 4-ta 5-ta shu oshna og'ayni bitta davrada o'tiradi. Shu orasida bitta qitmiri bo'ladi-da baribir. Shu qizlarni chaqirib qo'yadigani bo'ladi. Juda ham bir mukkasidan ketgan bo'ladi-da bu o'sha vitasi. Ota-onasiga ham unchalik sarflamaydi, oilasiga, bola-chaqalarga ham unchalik sarflamaydi. Faqat lekin qizlarga sarflab yuradi. Shunaqasi bo'ladi. Har bitta davrada bor bu narsa. Hozirgi kunda. Qizlar keladi, hamma o'zini ko'rsatish boshlaydi-ku. Nimadir sabab bo'lishi davradan turib chiqib ketib qoling, darrov siz g'ibatingiz ketdi. O'zi doim shunaqa edi. Deb sizni ularga ishonib aytgan o'tmishingiz shuna dasturxon qilib beradi. O'sha qizlarga o'zini manfaati yo'lida. Bu ozning shunaqa edi. Hozir shunaqa bo'lib qoldi deb sразу o'tmishingizni dasturxon qilib qo'yadi. Men iltimos qilib qolaman shunaqa do'stlardan. Yaxshimi yomonmi, o'tmishinimi sizga ishonib aytgan gaplarimni birovga dasturxon qilish shart emas. U dunyoda nimaga bu insonning tili uzun deb so'rashganda, shunda javob berishgan ekanda, bu insonning tili do'stini, yaqinlarini, sirlarini shu ishonib gapirganini g'ibat qilib, birovlarga yetkazib gapirib yurgani uchun 70 metr, 80 metr tili uzun bo'lib ketar ekan. Bunaqalar Alloh oldida ham uyalib qolar ekan. Bu dunyoda abadiy emasmiz. Baribir hammamiz ham Alloh oldiga boramiz, ertami kechmi buni faqat Alloh biladi. Shundan iltimos qilaman. Shunaqa do'stlarga jo'natib qo'yinglar shu narsani. Toki bilsin qanaqaligini. Qartiq gapirib yubordim. Ming bor uzr so'rayman, chunki mendan yozib iltimos qilishdi. Shunaqa insonlar haqida gapiring deb. O'shaning uchun shu insonlarga zora ibrat bo'lsa, sog' bo'linglar. To'g'ri farishta emasmi? Gunohlarim juda ham ko'p. Lekin Allohdan doim bitta narsa so'raganman, faqat insof bergin deb so'raganman. Insof bermasa juda qiyin, shunaqa g'ibat qilib yurasiz.